Tegami, tegami. Voy, kallam! Nima qilasan endi bitta o'zing bo'lib? Bitta o'zi nima deb qiladi? Люк ka tushib ketdi, bir ichida u. Bir ichida u, bir ichida u. Kim qolgan? Ko'ray qol. Yana qayerda? Maskov. Paskur. Oldi bo'lma. Zakitdan sekin olib, yaxshi zo'r. Birga olasan. Ya, san o'sha turma, nima bo'ladi? Shu kimdir qarab turaverish kerak edi, Abdullohga har doim yana. Yeb ham boyamasan, boshqa narsa gapiraversan, ko'zga o'xshab o'g'irlayapsan jala. Har doim shunaqa qilasan. San tushunmagan narsangni просто aytayotgandim man. Ya, menga tushuntirma, ko'p narsani tushunaman. O'zing endi o'ylashni o'rganding, yana. Man sen boshqa narsa gapiryapman, menga o'g'irlagan. Eshigini ko'rsatchi. Bajala. Oybek desam uch jala. Hatto nima depan ko'rsatmayman.